Bugünce de kuvançlıyım. Toyunu kızıtıp, şok koşullarını kuyulaşınız gerek. Hop mu? Otam dükkanını geroge koymakçılar. Bunge yol koyalmayımız ahır. Köblen gepleşemem. O bu haqta bilmesi yige şançım kamil. Şaşı sahip şirinliklerden tatıp görün. Cüda mazali. Bayal. Kuşu yıkanı. Beni geçer. Gün... Opam turmushga chiqyapti. Kuyovning onasi esa 100 ming rupiya qalin puli so'rayapti. Menimcha bu noto'g'ri. Shuning uchun opam bilan kelishib, kuyovga bu haqda aytish kerak deb o'yladik. O'tinaman, hech nimani chigillashtirmang. Faqat bitta orzu bilan yashaganman. Qizimni kelinlik libosida ko'rish. Biror marta shartlarimni o'zgartirganmanmi? Yo'q. Biroz yanglishdingiz. Arnav sin Rizada hech qachon yanglishmaydi. Shash mahalingiz anchadan beri garovimda. Rizada sohibga sotdim. Rizada sohib. Siz qat'iyatli yigitsiz. Yo'q, yanglishasiz. Haqqoniylik hislatingiz bo'lsa, uni o'ldiring. Tog'a Arnav Malik. Arnav sin Rizada. Arnav? Nega bu eski uyni olding? Uyimizni buzmoqchimisan? U uyimiz edi, opa. Lekin Arnav, opamni olqishlang. Anjalija. Kushi hech qayerda yo'q. Do'kon hujjatlari ham. O'zim qidiraman. Siz keta olmaysiz. Do'kon hujjatlarini topib, Abishekni onasiga berishingiz kerak. Men esa uni izlayman. Kuyov shu joyni nomini aytdi. Nikoh marosimi shu yerda bo'lish kerak. Shoshib qayoq? Abishekni olmasini bering. Qizlar uni kiyintiring. Siz adashyapsiz. Bu qiz kim bo'ldi? Namoyish ramzi qizil rang, u esa yashil libosda. Podiumga ham chiqmayapti. Hayajonlanyapti. Podiumga bor. Adashyapsiz. Qayerga ketyapmiz? Biz bilan yuroq. Do'kon hujjatlari qayerdaligini bilmaysanmi? Yo'q. Uni kim yuborganini aniq. Nega men qilmadim? Hammasini aytishing kerak. Nima? Ketishim kerak. Seni kim yubordi? Kushi. Qayerga ketgan bo'lishi mumkin? Do'kon hujjatlari yo'q. Nahotki bu u bilan bog'liq bo'lsa. Shouni buzish uchun qancha oldi? Meni bu yerga hech kim yubormaganini aytyapman-ku axir. Hozir marosim boshlanadi. Ko'rmasam opamni to'yi buziladi. Sizga o'xshaganlarni bilaman. Bittasi o'xshamasa ikkinchisiga borasiz. Opam haqida bunday deyishga haqqingiz yo'q. Agar sizni opangizni to'yi buzilsa, opangizni taqdirlaganlarga nima degan bo'lardingiz? Gapiring. Shashi sohib, odamlar ko'ziga qara olmayaptilar. Nimalar deyapsiz? Qani hamma uy-uyiga. Nima bo'ldi? Buni istamagandim. Qani yur. Kushi, yaxshimsan? Harakat qildim. Biroq oyi, nima qilib qo'yganingni tushunyapsan o'z? Undan ko'ra hujjatlar haqida so'ra. Ular qalin o'rnida ekanini bilarding. Buni atay qilgan. O'zim gaplashaman. Kushi, nega hujjatlarni olding? O'ylagandimki, Abishakka hujjatlarni ko'rsatsa qalin olmaydi deb o'yladim. Bunday bo'lishini bilmagandim. Qaror qabul qilish yoshlik qilasan. Onajon, meni ona dema. Payal o'z opasi bo'lganida shunday qilmagan bo'lar. Yetim bola asrasang, og'zi buning qon bo'lar. Bas qiling. Bu oilada begona ekaningni isbotlading. Aytgandim-ku. Bas qiling. Axir aytganman. Bu haqda boshqa gapirmaymiz. 10 yil avval Garima uni asrab olmaganida
Payal bugün şu kullarga tushmagan bo'lardi. Tog' bo'ldi. Kushi. Meni kechiring, opajon. Abishek qalin haqida avval boshdan bilgan ekan. Lekin xolam to'g'ri gapirdilar. Biz qondosh emasmiz. Nega unday deysan, singlim bo'lmasang? Unda kim? Burnunu sok.